Tatirovkadan san'at asari yaratgan juftlik, dunyodagi eng bo'yi past juftlik, eng uzun qiz va uning kichkina turmush o'rtog'i, semiz ayol va uning eri. Bugun sizlarga mana shunday ajoyib juftliklar haqida gapirib beramiz. Bu videoni ko'rib, haqiqiy muhabbat shu bo'lsa kerak deb o'ylab qolasiz. Demak, siz bilan Empire jamoasi biz boshladik. Monika Rayli. Zamonaviy ayollar vazn yo'qotishda turli xil usullar qo'llashadi. Jismoniy mashg'ulotlar, dietalar, to'g'ri ovqatlanish kurslari va shunga o'xshash narsalar. Ammo Monikada bu butunlay teskarisi. U semirish uchun harakat qiladi. 29 yoshli Monika Raylining orzusi dunyodagi eng semiz ayol bo'lish. Monika maqsad yo'lida hech narsadan qaytmadi. Kim unga qarshi chiqqan bo'lsa, barchasi bilan kurashdi va shunchalar semirib ketdiki, u hatto yura olmay qoldi. Menga shunday tuyulib qoldiki, men kravatda yotgan holimda o'zimni malikalarday his qilardim, dedi Monika o'z intervyularida. Ortiqcha vazniga qaramay Monika turmushga chiqdi. Uning turmush o'rtog'i esa uni semirish niyatini qo'llab-quvvatladi. Hatto ko'p kaloriyalik mahsulotlarni ayoliga o'zi yetirib turdi. Monika kuniga 8000 kaloriyalik mahsulot iste'mol qiladi. Uning turmush o'rtog'ining o'zi kuniga 3500 kaloriyalik sut mahsulotini ichiradi. Sport bilan faol shug'ullanadigan odam 2 kunda 3500 kaloriya iste'mol qiladi. Endi bir savol tug'iladi. U 8000 kaloriya bo'lishi uchun qanday taom iste'mol qiladi? Katta tarelkada kasha, sir bilan makaron, 6 kalbasa, 6 paket pechenye, 4 makchiken sendvichi, 4 katta upakovkada kartoshka fri, 4 katta gamburger, 30 tovuq oyoqchalari va 3 kg shirinlik. U 317 kg yetganida unga homiladorligi haqida aytildi. Semirish farzand tug'ilishiga to'siq edi. Monika bunday gapni eshitgandan keyin hayron qoldi va onalik baxtini his qilishni xohlagan qiz semirish maqsadini o'zgartirdi. Endi u sog'lom farzandli bo'lishni xohladi. Monika parhez va jismoniy mashqlar orqali 17 kg vazn yo'qotdi. Ammo bu kam deb hisoblandi va chaqaloq juda kichkina 2 kg tug'ildi. Endi 200 kg'lik Monika qarashida bu juda ham kichkina edi, ammo chaqaloq hozir juda yaxshi. Monika esa vazn tashlash bilan shug'ullanmoqda. Yaqin orada uning oshqozonini kichraytirish operatsiyasi qilinadi. Charlotte Gudenberg va Chuck Halmke. Dunyodagi eng ko'p tatuirovkali keksa odamlar. Ularning tanasini 95%da surat chizilgan. Charlotte birinchi tatusini 57 yoshda chizdirgan. Uning avvalgi eri bunga qarshi bo'lgan. U o'lgandan keyin tezda badaniga tatu chizdirishga tushdi va oradan 11 yil o'tib u rekord o'rnatdi. Ushbu eri xotin 2006-yilda tatu salonida tanishishgan va 2007-yilda turmush qurishgan. Yillar o'tib ular badanida to'liq kostyumni hosil qilishdi. Bizni tatuirovkalarimiz aytmoqchi bo'lgan voqealarni ifodalaydi. Afzaldan bizni aytadigan gaplarimiz juda ko'p deb aytib o'tishgan. Bundan avvalgi videolarda biz tatuilari bo'lgan odamlarni yoqtiradigan ayol haqida gapirgandik. U tatuisi borlarni terisidan har xil suvenirlar yasagan. Endi tasavvur qiling, ular o'sha davrga tushib qolishsa. U yog'ini o'zingiz tushundingiz. Asha Mandela. Qora Rapunzel deya ataladigan bu qizning sochlari 16.7 metrni tashkil etadi. Bu katta avtobus uzunligiga teng. 47 yoshli Asha 25 yildan beri sochini kesmaydi. Agar kessam, men zombiga aylanaman, deydi u. Shifokorlar unga sochlarini kesish kerakligi bo'lmasa bu yomon oqibatlarga olib kelish haqida gapirdi. Soch og'ir 11 kg tashkil etadi va bu umurtqa bog'onasini qiyshayishiga olib keladi. Shunday ham bo'lyapti unda. Yana bir narsa, bu sochlar gigiyenik qoidalarga to'g'ri kelmaydi. U esa teskarisini gapiradi. Meni sochlarim ko'plab kasalliklar qutqargan deb aytib o'tgan. Bu sochlarni er-xotin yuvishi va qurishiga 2 kun vaqt kerak bo'ladi, chunki bu sochlar 50 soatda to'liq quriydi. U hozirda AQShda yashaydi, har xil gazeta jurnallarda rasmga tushib yaxshigina daromad topadi. Shu bilan birgalikda uni ko'pchilik taniydi. Paulo Gabriel da Silva Barros va Katyusia Hoshino. Dunyodagi eng past bo'yli juftlik. Paulo'ning bo'yi 88.4 cm, Katyusianing bo'yi 89.4 cm. Ular baland bo'yli odamlar bilan birga yashaydi, uchrashadi, do'st tutinishadi. Bu ikki juftlik irsiy kasallikka chalingan. Ularning yoshlari: Paulo 30 yoshda, Katyusia esa 26 yoshda. Guinnessning rekordlar kitobiga kirgan bu juftlik 10 yil avval ijtimoiy tarmoqlarning birida tanishgan. Paulo'ning so'zlariga ko'ra, bu bir qarashdagi sevgi edi. Uni birinchi marta ko'rganimda u menga juda chiroyli bo'lib ko'ringandi, deydi u. Biroq avval qiz chatda uni bloklab qo'ydi. Yarim yil o'tgach, qiz Paulo bilan aloqa qilishni xohladi. Oradan 4 yil o'tib, ular turmush qurishdi. Hozirda ular turli xil davlatlarda shahar kezishadi. Ular yapon taomlarini yoqtiradi. Ko'pchilik ularni qo'llari bilan ko'rsatgan holda ustilaridan kulishadi, ammo ular bunga o'rganib qolishgan. Unga e'tibor ham berishmaydi. Paulo'ning mashinasi uning bo'yiga mos qilib ishlangan. Uning ayolini esa saloni bor. Salon ham uning bo'yiga mos. Elizani da Cruz Silva.
Endi past bo'ylilardan birdaniga yuqoriga ko'tarilamiz. Ushbu qiz Guinnessning rekordlar kitobiga kirgan eng baland bo'yli qiz hisoblanadi. U hozirda 26 yoshda. Qizning bo'yi 2.6 sm tashkil qiladi. U shunday bo'yi bilan o'z sevgisini topdi. Afsuski, sevgilisining bo'yi undan 43 sm past edi. Maktab paytida juda ko'p marta masxara qilingan va uning badani juda og'rirdi. Keyin unda gipofiz bezida o'simta borligi aniqlandi. O'simta olib tashlangach, u o'sishdan to'xtadi. U hozirda model bo'lishni niyat qilgan, ammo hozirda uni model sifatida taklif qilishmayapti. Siz bilan Empire jamoasi bo'ldi. Videoga like va obuna bo'lishni unutmasin bosib qo'ying.